Agar qoidalarga amal qilmas ekanmiz, karantin qoidalarini buzar ekanmiz, bu jarayon bemalol kuzgacha yetib boradi. 6-apreldan O'zbekistonda xalq orasida karantin nomi bilan ma'lum o'zini yakkalash hayot tarzi majburiy tus oldi. Hukumat fuqarolardan zaruriy ehtiyojlarsiz ko'chaga chiqmaslikni so'ramoqda. Odamlar orasida bu holat qachonga qadar davom etishi borasida savollar ko'paygan. Xitoyda doktorlik tadqiqotini olib borayotgan biolog Baxtiyor Sheraliyev o'zining Telegram kanalida karantin qachonga qadar davom etishi borasida o'z taxminlarini ma'lum qilgan. Shu koronavirus epidemiyasi boshlanib, keyinchalik mana pandemiyaga aylandi. Shuni boshidan beri Xitoydaman, aholini kuzatib boryapman. Ko'pchilik mendan so'rayapti. Mana Xitoyda deyarli 1.5 milliardga yaqin aholi bor. Aholi nihoyatda zich yashaydi, haqiqatda zich. Wuhan shahrini o'zida ham 11 milliondan ortiq aholi istiqomat qiladi o'sha yerda. Xo'p, xuddi mana shunday zich holatda qanday qilib virus yuqtirganlar soni 100 mingtaga, hattoki 100 mingtaga yetib bormadi yoki vafot etayotganlar soni ham 3.5 mingtaga yetib borgan xolos. Va qanday qilib Xitoy bunaqa qisqa paytda virusdan xalos bo'ldi? Balki Xitoy biror bir statistika ma'lumotlarini yashiryaptimi yoki qandaydir bir biz bilmagan narsa bormi degan bir savollarni berishyapti. Agar sizlar vaziyatni boshdan kuzatayotgan bo'lsalaring, Xitoyda shu yanvar oxirida bularda eski oy kalendariga ko'ra yangi yil boshlandi. O'sha paytda, demak, virus epidemiyasi ham boshlangan. Shu bayramga aholi, demak, deyarli 10 kunga yaqin vaqtni uyda o'tkazadi. Shu bayramga yaqin karantin e'lon qilingan bo'lsa, bularda, demak, umuman jamoat sifatida biror bir joyga chiqish yoki ko'chalarda yurish, do'konlarga borish, xullas uyni tark etish taqiqlangan bo'lsa, shundan keyin ko'chada deyarli hech kimni ko'rmaganman. Ya'ni aytmoqchimanki, karantin qoidalariga qat'iy amal qilish, odamlarni izolyatsiyaga, ya'ni o'zini izolyatsiya qilish qoidalariga qat'iy amal qilish, bundan tashqari maska taqish. O'ylayman, hozircha meni fikrimcha Xitoyda virusni bu qadar keng tarqalib ketmasligiga sabab bo'ldi. Xo'p, O'zbekiston holatiga keladigan bo'lsak, O'zbekistonda hozir mana deyarli 500 dan ortdi. Men deyarli hozir aytaman, 15-martda birinchi holat aniqlangan bo'lsa, ilgi Fransiyadan kelgan bemor bilan bog'liq. O'sha paytda mendan nechta bo'ladi o'ylaysiz degan savolga, meni fikrimcha minimum 500 taga, maksimum 1000 taga borsak kerak degan fikrda aytgandim. Lekin mana o'sha paytda aytgan minimumga yetib bordik, vaholanki biz hali ham epidemiyani cho'qqisiga chiqqanimiz yo'q. Xo'p, umuman virusologiyadan, epidemiologiyadan xabari bor odam biladi. Virusologiyada qachon epidemiyaning cho'qqisiga chiqish to'g'risida oldindan aytish mumkin. Qachonki bir o'sha populyatsiyada, muhitda to'liq karantin amal qilgan holatda o'rtacha 2 haftada cho'qqiga yetib boriladi. Lekin O'zbekiston holatini ko'pchilik ko'rib turgan bo'lsa kerak, hamma ham karantin qoidalariga amal qilayotgan yo'q. Vaholanki, davlat hozirgi paytda karantin qoidalariga juda ham qattiq e'tibor bermoqda. Mana ko'ryapsizlar, mashina hozir shaxsiy mashinada chiqish mumkin emas, qanaqadir bir stiker olish kerak va hokazo. Shunday bo'lsa-da, qoidalarni buzayotganlar talaygina ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu degani, siz hozir uyda o'tirganingiz bilan kimdir tashqarida ko'chada yurgan bo'lsa, agar u o'zidan biror bir virus yuqtirgan odam bo'lsa yoki tashuvchi funksiyasini bajarayotgan odam bo'lsa, demak, u boshqalarga yuqtiradi o'sha paytda. Va davlat to ularni bir ichkariga karantin zonaga qamrab olmagungacha ular virus tarqatishda davom etaveradi. Aytmoqchimanki, qachonki biz to'liq karantinga amal qilsakgina bir virusni vaqtliroq yengib o'tamiz. Agar hozirning o'zida, masalan, bugun 7-aprel sanasiga hisoblaydigan bo'lsak, agar to'liq karantinga amal qilsak, shunda ham aprel oyini oxiriga boribgina biz epidemiyasini cho'qqisiga yetib boramiz. Ana endi tushishimizgacha esa hozir aytaman, iyunni o'rtalariga to'g'ri keladi. Qoidalarga amal qilgan taqdirimizda iyulga borib biz batamom bu pandemiyani boshdan o'tkazamiz. Agar qoidalarga amal qilmas ekanmiz, karantin qoidalarini buzar ekanmiz, bu jarayon bemalol kuzgacha yetib boradi. Shu bois sizlarga maslahatim,
nafaqat o'zingizga, jamiyat hayotiga ham mas'uliyatli bo'ling, harakat qiling, karantin qoidalariga qat'iy amal qilishga, ko'chaga huda-behuda chiqmaslikka, agar o'ta zarurat bo'lmasa, umuman chiqmaslikka harakat qiling. Ayniqsa yurak qon tomir sistemasi bilan turli xil kasalliklar bilan og'riydiganlar, masalan, aytaylik infarkt yoki insult yoki aterosklerozni boshdan kechirganlar bo'lsa, yoki kam qonlar bo'lsa, agar sizda diabet bo'lsa yoki nafas olish kasalliklari bilan og'rib yuradigan bemorlar qatoriga kirgan bo'lsangiz, umuman tashqariga chiqmang. Nafaqat siz, oila a'zolaringiz ham bu narsaga qat'iy amal qilishlari kerak bo'ladi. 7-aprel kuni bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Otabekov O'zbekistonda koronavirus pandemiyasining ko'tarilish bosqichi boshlanganini ma'lum qilgan edi. Albatta, har qanaqa epidemiya, har qanaqa pandemiyani boshlanishi, ko'tarilishi, avj olishi, pasayishi, bartaraf bo'lishi degan bosqichlari bo'ladi. Biz hozir ko'tarilish bosqichidamiz. Negaki biz hali to'liq 100 ming odamni 14 kun davomida kuzatib oxiriga yeta olmadik. Demak, bizda bu kasallanishni ko'tarilish ehtimoli bor. Buni haqiqiy bir tabiiy bir holat sifatida tan olishimiz kerak bo'ladi.